hozir bozorga tushib chiqqanimizdan keyin. Yaxshi, shoshma. Tezda o'tib kelamiz. Ko'lagining yoqasini to'g'rab qo'yay. Tushundingmi? Turing! Tez. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi bola ekansan u. O'yin yoniga o'tirib ol. Qani? Ha, zamat. Qoyil. Ey yasha, barakalla. Qoch. Ey. Tinch qo'ysang-chi, ukam. Tegmang, aytaversin. Qoyil. Yasha. Nima qilamiz? Ko'pam yerga urma mani, vay vay vay. Yo osmondagi oy. Vay vay vay. Asal qizligiz bilamiz, vay vay vay. Hayinda nima qilamiz, vay vay vay. Ko'pam yerga urma mani, vay vay vay. Yo osmondagi oy. Vay. Yaxshi. Mana shunday, barakalla. Ana shunday bo'ldi. Mumkin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Shu o'g'lim mashg'ulotlaringizga qatnashsa degandim. Mayli. Kecha kunduz qo'shiq aytib charchamaydi. Balkim mashg'ulotlardan keyin ozgina tinchar. Yaxshi. Qani yaqinroq kecha azamat? Bora qol. Xo'p. Qanaqa qo'shiq bilasan? O'zingni yaxshi ko'rgan qo'shiqlaring bormi? Bo'lmasa men chalib turaman. Aytasan, xo'pmi? Qani? Miyami. Miyami. Og'zingni ochib aytish kerak, tushunding? Miyami. Miyami. Nega aytmayapsan? Bolam yelyapti shekilli. Bolalar 5 daqiqa tanaffus qilib turamiz, xo'pmi? U yelyapsanmi mendan? Menga qara. Isming nima edi? Asad. Yaxshi, Asadbek. Hozir yana bitta aytib ko'ramiz, xo'pmi, birgalashib. Ketdik. Miyami. Boshla. Miyami. Uzr, o'g'lingizdan qo'shiqchi chiqmas ekan. Kechirasiz. Ha, mayli. Bu nima qilganing, o'g'lim? Odamni rosa uyaltirding-ku. Yur. Ehtiyot bo'lib chiq. Voy, assalomu alaykum, amaki. Yana sizmi? Yana senmi? Vay, vay, vay. Asal qizligiz bilamiz, vay, vay, vay. Hay, endi nima qilamiz?